Salom, bugün bizning 4-chi darsimiz. O'tgan darsda biz o'rgangan 6 ta zamonimizni yaxshilab mustahkamlagandik va o'sha zamon signallarini qaysi shaxslar bilan ishlatilishini o'rgangandik. Emizar qaysilar bilan keladi, do does, does qaysi shaxslarga ishlatiladi, was were o'rgangandik. Bugungi darsda holatlarni ozgina ko'rib chiqamiz va bu bizga kengroq qamrovda gapirishga imkon beradi. Misol uchun o'tgan darsda biz mana bu quyidagi gaplarni ko'rgandik. Men ishga borayotgandim, do'stim ko'chada ko'rib qoldim, uni chaqirdim. Oilamiz bilan ingliz tilini o'rganyapmiz, har kuni vazifalar bajaramiz degan gaplarni. Va albatta asos topib qo'shimchalarni qo'shib chiqqandik hammasida. Endi bu gaplarga e'tibor bersangiz, hammasida qandaydir o'xshashlik bor. Bu o'xshashlik ularni asosida. Agar asosini kuzatsangiz, hammasini holatida bu fe'l. Borish, ko'rish, chaqirish, o'rganish, bajarish, borish hammasini holatida faqat fe'l ishlatilyapti. Lekin biz kundalik suhbatda gapirganimizda faqatgina fe'l bo'lmaydi biz gapirgan gaplarimiz asosidagi holat. Sifat bo'lishi mumkin, son, ot, joy bo'lishi mumkin. Ya'ni holat bu oldin aytganmiz. Qaysi jihatdan qarashga qarab uni holatini aniqlaydigan narsa. Misol uchun qayerdaligi jihatdan qarasak, uni holati joy deb bildiradi. Kim nimaligini jihatdan ot, nechtaligi jihatdan uni holati son bo'lishi mumkin, sifat bo'lishi mumkin. Xuddi shunga o'xshab, bugun mana shularni hammasini boshdan ko'rib chiqamiz. Va bular bilan gapimiz, ingliz tilida gap tuza olish qamrovimiz ancha kengayadi. Deyarli kundalik suhbatdagi barcha gaplarni tuza oladigan bo'lamiz. Yaxshi. Mana hammasiga bittadan misol yozilgan. Shahnoza tayyorlayapti deganda holat bu fe'l. Ular to'rtta deganimizda holat bu son to'rtta. Ot bo'lganda mana psixolog. Psixolog kim so'roviga javob bo'ladi. Demak, bu yerda holat ot bo'lyapti. U aqlli deymiz. Aqlli bu sifat. U universitetda deymiz. Universitetda bu qayerdaligi jihatdan uni holati. Demak, hammasini agar jadvalga qo'yadigan bo'lsak, faqatgina fe'llar hamma 6 ta zamonga mos tushadi. Pastda hozir mana shu 6 ta zamonni soddaroq qilib yozganman. Mana hamma davomiy zamonlarni bir qatorga yozdim. Va hamma nuqta zamonlarni tugallangan bir natijaviy zamonlarni bitta qatorga yozdim. Pastdagi jadval bilan tepadagi jadval bir xil, faqat ko'rinishi boshqacha. Pastda sal soddaroq ko'rinishda yozilgan xolos. Endi mana shu hozir ko'rgan ot, sifat, joy, sonlar faqatgina davomiy zamonlargagina ishlatiladi. Faqatgina davomiy zamonlarga. Ular did, do, does, will zamonlarga ishlatilmaydi. Keling, jadvalga yozib qo'yaylik. Yaxshiroq tushunarli bo'lishi uchun. Demak, har bittasiga bittadan misol keltiramiz hozir. Xo'sh, fe'lni bilamiz. 6 ta zamonga ham tushadi. Biz kelayotgan edik, biz kelgan edik, biz kelyapmiz, biz kelamiz. Har kuni, har qanchadir vaqtda takrorlanishda bu. Biz kelayotgan bo'lamiz, biz kelamiz. Endi otga keladigan bo'lsak, mana sen talaba eding desak, bu o'tgan zamonda davomiylik. Chunki sen talaba eding deganimizda o'tgan zamonda ma'lum muddat uzluksiz davomiy u talaba bo'lib turgan qanchadir vaqt uzluksiz. O'sha uchun faqat davomiyga tushadi. Sen talabasan desak, mana hozirgi zamonda davomiylikka tushadi. Chunki sen talabasan deganda u uzluksiz davomiy talabaligini saqlab turadi. O'sha uchun hozirgi zamon davomiy. Sen talaba bo'lasan desak ham, u kelasi zamonda talaba bo'lib turadi, ma'lum muddat uzluksiz. Endi mana shularni
Did, do, does, will zamanda tasavvur qilishda iloji yo'q. U mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Chunki kimdir talaba bo'lishi bu faqatgina jarayon bo'lishi mumkin. U lahzalik bo'lmaydi. Sifatga misol keltiramiz. Ular charchagan edi. Ular charchagan. Ular charchashgan bo'lishadi. Ular charchagan edi deganimizda ham mana o'tgan zamonda ularni charchog'i ma'lum muddat davom etadi. Agar mantiqan o'ylasak-da, shunchaki agar bu tasavvur qilish sal qiyinroq bo'ladigan bo'lsa, shunchaki yodlab qo'ysangiz ham bo'ladi bularni. Shunchaki aytasizlar, agar holat, ot, sifat, joy, son bo'lsa, shunchaki davomiy zamonlarga tushadi. Was were-ga, amazarga, will be-ga tushadi deb yodlab qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Lekin ortidagi mantig'ini tasavvur qilish orqali ham tushuna olish mumkin. Son. Biz 4 ta edik. Biz 4 tamiz, biz 4 ta bo'lamiz. Misol uchun, biz sinfda 4 ta edik desak, gapning asosi biz 4 ta edik bo'ladi. Biz sinfda 4 tamiz bo'lsa, gapning asosi biz 4 tamiz bo'ladi. Shunda biz 4 ta edik deganda ham o'tgan zamonda ularni 4 taligi ma'lum muddat uzluksiz davom etib turgan. Biz 4 tamiz deganda ham xuddi shu gap, biz 4 ta bo'lamiz deganda ham xuddi shu, faqat kelasi zamonda davom etib turishi nazar tutiladi. Joy. Men uyda edim. Men uydaman. Men uyda bo'laman. Bu yerda ham agar tasavvur qilib ko'rsak, men uydaman desangiz agar sizni uydaligingiz ma'lum muddat uzluksiz davom etib turadi. Bu mana men uyda edim, men uydaman, men uyda bo'laman degan gaplarni did-ga, do does-ga, will-ga tushirishni iloji yo'q. Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Endi bu vaziyatni, bu bir vaziyatni bitta tarafi. Biz hozir ko'rdik, faqatgina davomiy zamonlardagina keladigan so'zlarni ko'rdik. Endi shunday so'zlar borki, faqatgina did-da, do does-da, will-da keladi, davomiyliklarga tushmaydigan ham so'zlar bor. Keling, bu narsani tushuntirish uchun sizlarga bitta savol beraman. Mana hozir sizlarga ikkita guruh fe'llarni ko'rsataman. Mana bir guruh fe'llar: borish, yugurish, sakrash, ovqat tayyorlash, tuzatish, sotib olish, kesish, shug'ullanish. Endi o'ng tarafda yana bir guruh fe'llar: xohlash, tushunish, nazarda tutish, bilish, ko'rish, eshitish, ega bo'lish, muhtoj bo'lish. Mana ko'rib turganlaringizda bu yerdagi hamma so'zlar fe'llar. Lekin mana shu ikkita guruh fe'llar orasida qanaqa farq bor? Videoni pauza qilib, ozgina o'ylab ko'ring. Yaxshi. Endi e'tibor bersangiz, mana borish, yugurish, sakrash, mana chap tarafdagi guruh fe'llarda bu fe'llarni bajarish uchun harakatlanish kerak. Ya'ni tanangiz harakatlanish kerak. Mana borish uchun, yugurish uchun, sakrash, mana shu fe'llarni bajarish uchun harakat talab qilinadi. Endi o'ng tarafdagi fe'llar uchun harakat talab qilinmaydi. Misol uchun tushunish uchun harakat, tanani harakati shart emas. Bilish, ko'rish uchun, misol uchun ega bo'lish uchun, misol uchun men mashinaga egaman desangiz, misol uchun uyda o'tirgan holatda men mashinaga egaman deya olasiz. Bu yerda harakat talab qilinmaydi. Muhtoj bo'lishda ham xuddi shunday. Eshitishda ham, ko'rishda ham. Demak, farqi tushunarli. Harakatli fe'llar, ya'ni harakat talab qiladigan fe'llar va tanani harakatini talab qilmaydigan fe'llar. Mana shu harakatsiz fe'llar faqatgina did, do does, will-gagina tushadi. Bularni was were, am is are, will be-ga keltirib bo'lmaydi. E'tibor berasiz, faqatgina oddiy harakatli fe'llargina faqat umuman hamma zamonlarga tushar ekan. Keling, buni jadvalda yozamiz.
mana harakat sfirlarini yozdik. Faqatgina did'da, do'dasda, will'da ishlatiladi. Endi bu faqatgina mana shu 5 ta yozilgan fe'l emas. Bunaqa harakat talab qilmaydigan fe'llar juda ham ko'p aslida. Hozir ko'rdik, masalan, ega bo'lish bor, eshitish bor, yaxshi ko'rish bor, sevish bor, yomon ko'rish bor. Bunaqa fe'llar aslida juda ham ko'p harakat talab qilmaydigan fe'llar. Mana shu fe'llar did'ga, do'dasga, will'ga tushadi. Videoni pauza qilib, yaxshilab tushunib olishga harakat qilishingiz kerak buni ham. Bular daftarga obязательно yozib, takror-takror ko'rib chiqishingiz kerak. Demak, hammasini boshdan yozib oldik jadvalga. Va endi harakatsiz fe'llarni ham qo'shib qo'yamiz. Yaxshi. Endi misollarga o'tamiz. Endi bu narsani o'rgandik. Ahamiyat bersangiz, endi bu na o'rgangandan keyin bizni gap tuza olish qamrovimiz ancha kengayadi. Biz faqatgina mana shu umumiy bir fe'llar bilangina gap tuzmaymiz-da, hamma holatda har qanday so'z bilan ham gap tuza olamiz. Buni keling misollarda ko'ramiz. Demak, kecha men uyimga soat 10 da keldim. Men o'sha paytda och edim, uyda osh tayyor edi va men osh yedim. Mana yangi so'zlar. Buni Telegram kanalga alohida yozib, audiosi talaffuzini aytib tashab qo'yaman. Albatta yodlashingiz kerak. Asos birinchi gapda. Men keldim. O'tgan zamonlik aniq va did, chunki davomiylik yo'q. Tugallanganlik bor. Did zamon. Asosda aytdik. Didni ko'rinmaydi, bilamiz va fe'lni ikkinchi shakli yozildi. Qo'shimcha ma'lumotni qo'shdik. To my home at 10. 10 da desak ham bo'ladi, at 10 o'clock deb to'liq aytsak ham bo'ladi. O'zbek tilida ham shu yerda o'xshashligi bor. O'zbek tilida ham biz 10 da keldim deyishimiz mumkin yoki soat 10 da keldim deyishimiz ham mumkin-ku. Shu uchun at 10 deb qo'ysak ham bo'ladi. Endi kecha, kecha mana yesterday degan so'zni biz bemalol gapni oxiriga qo'shsak ham bo'lardi. Grammatik bemalol to'g'ri bo'lardi. Lekin inglizlarning tabiiy gapirishi ko'pincha mana shu vaqtlarni, ayniqsa kunlarni gapni boshiga qo'yadi. Davom etamiz. Men och edim. Mana gapni asosi men och edim, holat sifat bo'lyapti. Biz hozir o'rgandik, agar sifat bo'lsa, agar faqat davomiy zamongagina tushadi. Va men och edim degan o'tgan zamon holatimizga kelyapti, demak was were bo'ldi. Asosni yozamiz. I was hungry. O'sha paytda at that time. I was hungry at that time. Uyda osh tayyor edi. Asos. Osh tayyor edi. Bu yerda mana tayyor sifat bo'lyapti, demak holatimiz sifat. Sifat bo'ldimi, demak faqat davomiy zamongagina tushadi. Was were asosda yozdik. Plov was ready at home. Va men osh yedim. Asos men yedim, zamon o'tgan zamon. Natija bo'linganligi, chunki davomiylik yo'q. Agar davomiylik bo'lganda edi, men yeyayotgan edim bo'lardi. Hozir men yedim deyilgan, demak did asosini yozdik mana. I ate plov. And bilasiz, bu gapda bog'lovchi. Hozir plov was ready at home and I ate plov bo'ldi. Shuning uchun gapni boshiga yozdik. Davom etamiz. Mana gaplarimiz, yangi so'zlar. Yakshanba kunlarida biz suhbat klubiga kursdoshlarimiz bilan boramiz. O'tgan safar klubda biz har xil mavzular haqida gaplashdik. Mavzular qiziq edi, yetakchi qatnashchilarga ko'p savollar berdi. Birinchi gapda asos biz boramiz va zamonimiz
Gapda ayt turibdi, yakshanba kunlarida, demak takror takror, har yakshanba kunida degan ma'no bor. Hozirgi zamonligi ham sezilib turdi. Biz boramiz, suhbat klubiga boramiz deganda har safar borish nazarda tutilyapti. Do das asosni yozdik. Mana do ko'rmasligini bilasiz, aytilmaydi. We go to a speaking club with our course mates. Hozir aytganimizdek vaqtlar gapdan oldinda keladi. Mana shu on Sundays'ni gapni oxirida yozsak ham grammatik to'g'ri bo'lardi. O'tgan safar klubda biz har xil mavzular haqida gaplashdik. Biz gaplashdik. Endi o'tgan safar gaplashdik. Bu yerda o'tgan zamonlik aniq va davomiylik emas. Agar davomiylik bo'lganda biz gaplashayotgan edik bo'lardi. Biz gaplashgandik bo'lganda natija qandaydir tugallanganlik bor. Did asosni yozdik. Mana did ko'rinmaydi, aytilmaydi, bilamiz va fe'lni ikkinchi shakli qo'yildi. Talk, talked. Mana e'tibor bering. Bu birinchi shakli, bu ikkinchi shakli. Biz gaplashdik. Ma'lumotlarni qo'shamiz. About different topics. Last time. Last time ham bu vaqt. Shuning uchun ingizda tabiiy gapirishni ko'pincha gapdan oldin qo'yadi shunaqa vaqtlarni. Bemalol gapni oxirida qo'ysak ham bo'lardi. Mavzular qiziq edi. Bu gapni o'zi asos, hech qanaqa qo'shimcha ma'lumot yo'q. Bu yerda ham qiziq sifat, ko'ryapsiz, holat sifat bo'ldi. Demak, o'tgan zamon davomiy. Topics were interesting. Yetakchi qatnashchilarga ko'p savollar berdi. Asos yetakchi berdi. Ya'ni o'sha suhbat klubida bergan, o'tgan zamonlik aniq va tugallangan. Yetakchi berayotgandi bo'lganda edi was were bo'lishi mumkin edi. Hozir berdi did zamon. Asosni yozdik. Mana did aytilmaydi va fe'lni ikkinchi shakli qo'yildi. Give gave. E'tibor bering. Give gave. Many questions to participants. Yaxshi. Davom etamiz. Yangi so'zlar. U do'sti bilan telefonda gaplashyapti. U gaplashyapti. Hozirgi davomiy. O'tgan dars ko'rgandik, u bo'lsa is ishlatilardi. Birinchi birlik shaxsga. Demak, he is talking. Is-ni nima uchun ishlatilganini ham o'tgan darsdan bilamiz. Yoki o'tgan darsni bir takrorlasangiz ham bo'ladi. He is talking with his friend on the phone. Asos va qo'shimcha ma'lumotlar. Uning do'sti muhtoj. Mana, uning do'sti pulga muhtoj, uning do'stiga pul kerak. Biz ko'pincha o'zbek tilida tabiiy gapirish bunaqa gapirlar, lekin inglizlarda tabiiy gapirish bunaqa. Shuning uchun uning do'sti muhtoj deb asosini yozdim. Bu yerda muhtoj hozirgina ko'rdik. Harakat talab qilmaydigan fe'llar bo'lsa, mana harakatsiz fe'llar dedik. Faqatgina will, do, does va didga ishlatiladi dedik. Bu yerda uning do'sti muhtoj deganda hozirgi zamon kelyapti, demak do, does. Asosni yozdik. His friend needs. His friend degani uning do'sti, bu birlik shaxs. Birlik shaxsda o'tgan dars ko'rgandik, does ishlatilardi. Va does'ni do'si ko'rinmasdan s fe'lni oxiriga qo'shilardi. O'tgan darsni qayta-qayta bir ko'rib tushunish kerak. His friend needs money. Qo'shimcha ma'lumotni qo'shdik. U Malibu sotib olishni xohlaydi. Asos u xohlaydi. Bu yerda ham ko'ryapsiz, holat xohlash. Ya'ni xohlash bu fe'l va xohlash uchun harakat talab qilmaydi. Tananing harakati siz bajariladi bu fe'l. Shuning uchun
harakatsiz fe'l will, do, does, did ga ishlatiladi faqat. Demak, hozirgi zamonlik aniq, u xohlaydi. Do does. Demak, asosda yozdik. He ga does ishlatiladi degandik va want ga s qo'shildi. Shuning uchun. Nimani xohlaydi? Sotib olishni. Nimani? Malibu'nu. Şimdi koşunca malumatlar koşup gittik. He wants to buy Malibu. O dostluğu yordan bir işe söz beradı. O söz beradı. Şimdi o hazır gapleş yaptı. Şimdi o dostluğu yordan bir işe söz beradı. Demek kilaz zaman. Will. Asos. He will promise. Koşunca malumat. Ne? Koşup koyduk bana. He will promise. O söz beradı. Nimaga? Yordam berishga. Kimga? Do'stiga. Videoni pauza qilib, yaxshilab tushunib oling. Yaxshi. Demak, bugungi darsda biz bitta narsani o'rgandik. Ya'ni holat ot sifat, joy, son bo'lib kelishi mumkin ekan va agar mana shunaqa vaziyatda faqatgina davomiy zamonlarda ishlatiladi. Va harakatsiz fe'l bo'lib kelsa, agar holat faqatgina did, do, does, will da ishlatiladi. Va misollarimizda ko'rdik, o'tgan darsda o'rgangan o'sha zamon signallarini qaysi shaxslar bilan qanday qo'yilishini yana bir marta mustahkamladik. Shu bilan 4-chi darsimiz tugadi. Yani keyingi derslerimizde yanada amaliy mashqlarga borgan sari kirib boraveramiz. Listening, eshitishga materiallar berib boraveraman. Hammasi tushungan, o'zimiz yaxshi bilgan mavzulardan bo'ladi. O'qishga, yozishga vasvalar berib boraveraman. Sizni qiladigan ishingiz mana shu videolarni qayta-qayta ko'rib berilgan yangi so'zlarni yodlab borish. Ishonchim komil, mana shu 4 ta darsda endi sizni ko'zingiz yetadi ingliz tilini bemalol o'rgana olishingizga. Shuning uchun so'zlarni to'liq yodlashga so'zlarni to'liq yodlayvering va berilgan mashqlarni shunchaki bajarib borsangiz bo'ldi. E'tibor uchun rahmat.